Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Salom qiziquvchilar. Orzularim chirpanchiq qilingan xonadonga boraman. Bu savol nimaga qaytdan kelib chiqdi bilmayman. Qayerdan kelib chiqdi? Balki tashqaridan tomosha qilib turib, bizni ichimizni ko'rmayotgan odamlardan kelib chiqqandir. Ha, içimizde nima kechayotganini, oilamizda nimalar bo'layotganini tushunmay, bilmay, tashqaridan qarab turib baho berayotgan insonlardan kelib chiqqandir bu gap. Ular kasal bo'lib yotganlarida men sharof bilan yashamayotgandim o'sha. Biz ajal, biz ayrilib bo'luvdik, ayroydik. Faqat qog'oz qoluvdi xolos. Biz allaqachon ayroydik. Alohida-alohida yashardik, onalar bilan yashardi. Men alohida yashardim. Bizni hayotimiz hayot emas edi. Kelib ketib mehmondek, qizini ko'rib, kelib ketib mana shunaqa edi hayotimiz. Yaxshi bo'lar, yaxshi bo'lar, sabr, sabr. Balki ertamiz yaxshi bo'lar deb yurdim. Shunda onalarini kasal bo'lgan eshitdim. Lekin biz uje qandaydir do'stona munosabatda qilib qoldik. Ay, ha, qizingiz ham yaxshimiz, mana shunaqada. Ay, kelsin, ah, bo'lib ketdim. Lekin shunda ham hurmatlarini qildim. Qizimni buvisi, qizimni dadasini onasi deb ko'p marta kasallikda yig'lab bordim. Lekin menga juda ham alam qildi intervyularida bir marta keldi degan gaplar. Inson aldamaslik kerak. Inson dangal bo'lish kerak, qo'rqmaslik kerak haqiqatni gapirishdan. O'lgandan keyin bir marta keldi-da. O'lgandan keyin nima qilaman borib? Biz ajrashib bo'lgan odamlar, biz begonamiz. U uyga kimni opasini ko'rgani boraman. Ajrashib bo'lgan odam. Yuz ko'rmas bo'lib ketgan odammi? Oilasi bilan yuz ko'rmas bo'lib ketgan, o'zi bilan ushdan ajrashib ketgan. Mani hayotimni chilparchin qilingan joyga men boraman. Men orzularimni chilparchin qilingan xonadonga boraman. Bular soqoli buncha uzun. Rostanamizdanmikimi? Men senga har doim aytganman. Yaxshi mol yuzingga ser soqol. Tushunarlimi? Uzr bos. Xo'jayin, bularga rostanam molimiz kerakmi deyman? Men senga aytdim-ku, bizani mol bularga juda zarur deb. To'g'ri aytasiz. Bora, ovora bo'lib kelsan-da. Qo'ng'iroq qilganingda shotirlarim Tochkanga olib borib berardi tovar. Ayu, sen bilan birinchi ishlashim. Ko'p gapirma. Soqqani olib surgan bo'tdan. Ayu, molni ko'rsat. Soqqani ko'rsat. Burgut. Mol haqiqiy. Sof savdo internet do'konida 150 xildan ko'p mahsulotlar mavjud. Semirtirish, ozdirish, soch chiqarish, oq dog'larni ketkizish, hijja degan dushmandan xalos bo'ling. Agarda bizni topishga qiynalsangiz, ekrandagi raqamlar sizning xizmatingizda.